ijtimoiy tarmoq shu darajada kirib bordiki, mana kimda qo'lida shunaqa sensorli telefon bo'lsa, bilingki, ichida 100 minglab dushman bor degan. Bitta statistikani aytaman. Bundan 6 yil oldin, 2020-yil birgina ekstremistik va terrorist tashkilotlarni, g'oyalarini targ'ib qiladigan sayt va sahifalar soni 100 ming tarib statistika e'lon qilingan, xalqaro statistika. 2025-yil birinchi choragida e'lon qilindi, endi o'tgan yil 200 mingdan oshtirdi. Bu dahshatli sifra bu. Tasavvur qiling, birgina ekstremistik terrorist tashkilotlarning g'oyalarini targ'ib qiladigan sayt va sahifalar soni 200 mingdan oshdi. Endi yana boshqa tomoni bor. O'sha ommaviy madaniyat, ommaviy ongsizlik, ommaviy axloqsizlikni targ'ib qiladigan sayt va sahifalar soni ijtimoiy tarmoqda virtual olamda 200 milliondan oshdi. Tasavvur qiling, qanaqa dahshatli virtual tahdid ichida yashaymiz. O'zingizlar ham internet hozir ochiq oydin qo'ydigan, yaqinda ko'rdinglar, internetdan 20 ta odam ushlandi, vodiyda, Surxondaryoda ushlandi, ko'rdinglarmi? 4 ta qiz afsuski o'tib ketib qoldi. Ularning taqdiri nima bo'ldi desa, bizda ma'lumotlar bor. Nima bo'lardi? Itga borib, jaholatning qurboni bo'ladi. Men sizlarga eslatib o'tdim, bularning hammasini zamirida diniy ekstremizm, terrorizmdan ham oldin mutaassiblik degan tushuncha bor. Diniy mutaassib. Oldin diniy mutaassiblashtiradi, diniy qarashlarni o'zgartiradi va o'zini g'oyasini berib, olib chiqib ketishga harakat qilish bor. Diniy mutaassiblik, diniy radikalizm soha tanlamayapti. Qaysi ma'nodaki, quruvchiga ham, shifokorga ham, sosda ishlaydigan xodimlarga ham, o'qituvchiga ham, taksistga ham, qassobga ham, sartaroshga ham birdek ta'sir qiladigan mavzularni tanlab olyapti-da, unga diniy fon beradi. Mutaassiblikning belgilarini eshitinglar. Birinchisi, davlat va ijtimoiy va dunyoviy bayramlarni harom deydi. O'zbekistonda 16 ta diniy konfessiya bor. Xohlaymizmi yo'qmi? Biz bag'rikeng tolerant xalqmiz. 16 ta diniy konfessiya bo'lgandan keyin 16 ta diniy bayram bo'ladi. 16 xil diniy bayram yoki 16 ta dinga mansub bayram. O'zbekistonda 16 ta diniy konfessiya bo'lsa, 6 ta din vakillari istiqomat qiladi. 134 ta millat istiqomat qiladi. Bu juda katta bag'rikeng diyor O'zbekiston. Shuning uchun butun dunyo havas qiladi O'zbekistonga. Biron marta millatlar o'rtasida O'zbekiston tortishuv chiqmagan. Onang birla otang qalbi o'tar Ka'ba tavofidan alar ko'nglini shod qilsang, shu xizmat ham ibodatdir. Qarang. Onangni, otangni qalbi Ka'bani tavofidan ustun turadi. Agar sen onangni xursand qilsang, mana shu Ka'bani tavof qilgandan ko'ra ko'proq savob oladi. Bizni sof islom dini, sof bizning e'tiqod, mana shu e'tiqodni bu yoshlarga hammaga singdiradi, ota-onaga bo'lgan hurmat. Lekin mutaassiblar, radikallar bugun qanaqa g'oyani singdiryapti, bilasizlarmi? Mana o'sha vodiyda bo'lgan voqea yoki nechta bolalarni ko'rdik. O'sha arzimagan noto'g'ri, e'tibor bering, noto'g'ri e'tiqodiy qarashlar tufayli ota-onadan kechishga o'rgatadi. Agar deyapti, sizni e'tiqodiy qarashlaringizga ota-onangiz qarshi chiqsa, bunaqa ota-onaga quloq solmang deyapti. Birinchi manipulyatsiya. Ikkinchisini aytyapti. Agar sizni e'tiqodiy qarashlaringiz sizni haq yo'lida ekanligingizni ota-onangiz vaqtida anglamasa, sizga ta'zir o'tkaza boshlasa deydi. Unaqa ota-onadan kechish kerak deyapti.